Qizlar uchun ham, yosh katta onajon buvijonlarimiz uchun ham modellarimiz bor ushbu qatorimizda. Xitoy qizlar, yumshoqligini qaranglar. Setkali bularimizni, havo kiradi. Ushbu qatordagi barcha oyoq kiyimlarimizni narxlarini 69 ming so'mdan qilib chiqazib qo'yganmiz. Bemalol bizani barcha filiallarimizdan ushbu zo'r oyoq kiyimlarni shunaqa katta скидка da olsanglar bo'ladi. Mana bu yoq qatorimizda ham 69 ming, narigi qatorimizda ham 69 mingdan. Bu qatorda asosan makasin, loferlarimiz joylashgan, sezonbop variantlari, qizlar. Bu qatorimizda bo'lsa chiroyli тапочка larimiz joylashgan. Qaranglar, zo'ri. Sezonbop oyoq kiyimlar. Boshinglarni og'ritib, talashib, tortishib arzon qilishim kerak ham demaysizlar. O'zi arzon, qizlar. Mazza qilib tanlab olasizlar. Muzdekkina joyda quyoshda qiynalib yurmaysizlar, u do'konga kirib, bu do'konga kirib sarson bo'lib. O'zimiz kelsanglar, mazza qilib olasizlar. Shunaqa легендарный босоножка larimiz ham 69 mingdan. O'zi bular 199 ming sotilgan, qizlar. Rosa sifati zo'r.